Salom berib. Assalomu alaykum. Ijtimoiy tarmoqda bizni kuzatayotgan obunachilar. Biz Paxtaobod qishlog'iga Juma polvon Aliqulov. Aliqulovning moshinida somon olib keldik. Mana tushiryapti. Moshin nechinchi yil chiqqan? 2010. 2010-yil chiqqan moshin. Bonga. Kia Bong, Kia Wonga sotiladi. Xaridor bo'lsa mana oldidan mana Juma. To'xta joying. Men sabahni qilib bir Zabar qilmay. Vallardan tushirma. 2010. Mana to'xta. Bongo 2, biri 4 ton, 1 tonna, 1,5 tonna ko'tarar ekan, bu 3 ton ko'taradi. 2 tonna bemalol artib bersin. Sabar qiling. Bismillahirrahmanirrahim. Mana ha balandda tushiryapti. Ana. La ve la kuvvete illa billah. Maşallah. Qoch, ye. Vay işim var. Bütün bilen ya ana şu. Mana. Men orqasidan ko'rsataman, shoshma. Tutamaydi, ya. Tutunni ko'ramiz. Ha, borsin. Tutun yo'q. Hediyam yo'q ekan benzin. Bu benzinmi, salarkami? Sarılka, sarılka. Benzinni ham, salarkani ham ichi yo'q. İsiz yok. Rahmat. Xaridor bo'lsa mana shu 80 ming somon. 80 ming somon deyapti. Yana kamsar kelishadi. Shunday ya, muomalasi bor. Muomalasi bor. Telefon nomeringiz 900 yozib olingizlar. 900 3 7 3 7 538. 538 ketdi. Salomat.